hammaga assalomu alaykum bugun men sizlarga mana mana bunaqa loviyani e, стручковый fasolni zagotovkalarini va salatini qilishni videosida ko'rsataman buni bizada e, ko'pchilik endi aniq nomini bilmaganim uchun jandu deyishdi lekin bu jandu emas ekan yo'q jandu emas deb man ham o'ylayman chunki jandiq ham e, ingichka bo'ladi bu esa e, sal mana qalinroq jandiq emas bu o'zimizani faсоль oq lovya borku shunaqaga o'xshagan narsa faqat yashili svejisi. shuning uchun zagotovkamizdan keyin e, ovqatlar qilsa bo'ladi xuddi shunaqa holda buni ichini tozalab ayirmaymiz a buni yuvib to'g'rab zagotovka qilamiz mana bu bu esa yanayam en ingichkarog'i en ingi eng yoshlardan salat tayyorlaymiz videomiz xudo xohlasa sizlarga yoqqan bo'lsa layk like bosishinglar <laughs> mumkin i ingichkasidan mana bunaqa salq qariroqlarini sechib olib ayirib olib endi bularni yaxshilab yuvamiz mana ma bunaqa chuqurroq qozoningizga, eng katta qozoningizga yog' solamiz man zautun ko'proq solamiz hozir yana solamanman. mana man yog'ini soldim zaytun yog'i ishlatdim e, sizlar uyda qaysi yog'inglar bo'lsa manimcha o'shadan siz bo'ladi yana bilmadim на qilaman shuning uchun mana mana shunaqa primerni miqdorda ko'proq qilamiz piyoz bilan ozgincha sarimsoqni maydalab olib qovurib olamiz mana endi lobiyalarni mana bunaqa kesib maydalab olib bularni ham qovurib olamiz ozgina qovuramiz ko'p qovurmaymiz sal sarg'ayishni boshlagandan keyin to'rt beshta pomidor qo'shib yuoramiz mana qaynab sal sarg'ayishni boshladi bunga tuz yoki boshqa yana har xil spetsiyalar qo'ymaymiz hozir bu yaxshilab yumshab pishib olguncha kutamiz keyin sovutib мороzilkaga solib qo'ysak bo'ladi mana sarg'ayib mana bunaqa pishdi mana shunaqa rang olganidan keyin buni sovushga olib qo'yamiz mana muzlatilgan holi mana mana bunaqa bo'ladi man mana shunaqa o'zimizni oilamizga e, yarasha kichkina portsiyalar ikki kishilik qilib muzlatgichga solib qo'yaman qish e, bo'yi keyin xudo xohlasa shularni bemalol yesanglar bo'ladi buni hozir tayyorlash uchun ozgincha e, ko'pemas oxirigacha emas ozgincha eriydi e, va qozonga e, ikki uch stakan qaynatilgan suvga qo'yib qo'yasiz Ə, keyin qapqog'ini qozonni qap qopqog'ini yopib qo'yasiz va past olovda pishirib olasiz hozirdan hammanlarga yoqimli ishtaha yoniga обязательно turetskiy pilav qilishni unutmanglar <Sessizlik>